Assalamu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugungi videomiz Universal Drilabilkani. Xo'p, Surxondaryo akamiz Jaqo'rg'on tumanidan kelishgan. Akamiz o'zim shigalam Makka Jo'xorini chiqar ko'stamiz hozir. Makka Jo'xorini ko'stamiz. O'sha tadbirkorchilikni shug'ullanmoqchiman. Qishloqdagi mahallalarga nima shunga o'xshagan don mahsulotlarni chiqarib, xizmat ko'rsatish ochmoqchiman deganlar uchun Makka Jo'xorini maydalaydigan Drabilka 12 pichoqlik hamda bug'doy, arpa, yana tariq, shunga o'xshagan любой narsani, undan tashqari somon piriz, bida piriz, yantoq deysizmi, Makka Jo'xorini poyasimi, qattiq tanalarini chiqaraveradi. Mana unga qo'shib Makka Jo'xorini sita degan pachatkasini ayiradigan hamda donidan ajratib beradigan yasab bergan biza. Shuni hozir bir joyga Surxondaryodan mana kelishgan. Surxondaryodan kelganlar akamiz zakazlarni saqlab edi, muddatini bir qator o'tkazdimi, bir ikki o'tdi, ishlarimiz ko'payib qolgan uchun zakonni farqladi. Xullas, multimetrlar o'rnatib berildi. Bu 220 so'm, bu masalan Makka Jo'xor sotadigan birovlik 220 so'm. Akam mahallalarga Makka Jo'xorini o'sha odamlarni ehtiyojini qondiradigan nimalar xizmat ko'rsatish maydalab beradigan nimalar, cho'ponlar o'sha chorvachilik uchun bug'doy, arpa, Makka Jo'xorlar maydalab berish uchun drabilkalarni olib ketyaptilar. Shu nasib bo'lsa Jaqo'rg'on tumaniga qaysi shaharni? Oqtepa mahallasiga o'rnatadilar. O'zlarini tadbirkorchilikga qo'shadilar. Nima deysiz aka, mana drabilkani ko'rdingiz. Oldin ham YouTube'da tomosha qilib yurgan ekanda, man bilan ikki xil turg'ulash aloqalashdilar. Oxiri mana kelib o'zlari guvoh bo'ldilar. Chiqarib ko'rsatdim. Yana hozir chiqarib ko'rsatdim. Drabilka yaxshi original. Pichoqlari 12 ta bo'ladi. Bo'ladi. Namligida ham chiqarsa bo'lar ekan. Xo'sh, nam drabilkani 80% nam makkani o'shani chiqarib ko'rdik. Zo'r chiqarishlar. Yana qatqan non hamsilarni ham chiqaradi. O'zini aytdim, qatqan non. Qotib qolgan nonlarni chiqarib, yem qilib tashlaganmiz. Drabilka fizikamizda buni olib videolarimizda bor. Mana hozir voltmetr qo'yilgan siximizga 215 hamda qish oylari 190 voltgacha tushib ketsa ishlayveradi drabilka.
Mana hozir yarim xaltani chiqarib oldim. Yarim xalta. Qancha qoldi ya? Bir zapravka qoldim. Ha. Uçup koldum. Bir xalta makka jo'xoni sitib bo'ldi hozir. Xo'p.
parça yok benim. Arkası. Buyur, biz de ne yapacağız? Kurmaz mı?